Shoshiling, Arsikoladan Amerikaga ta'tilni yutib oling. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum, bizni jonli ko'rsatuvimizni jonli tarzda tomosha qilayotgan aziz muxlislar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? The Cover Up loyihasi davom etyapti va bugun The Cover Up loyihasida mana 6 ta ishtirokchi qoldi. Telegram orqali, ijtimoiy tarmoqlar yoki SMS orqali bizning ishtirokchilarimizga kelayotgan ovozlarni biz hisoblab boryapmiz va o'tgan safargi ko'rsatuvimizda ham bizni bir yo'la 2 ta ishtirokchi tark etganligini biz guvohiga aylandik. Zakavra loyihasiga taklif qilgan hurmatli mehmonimiz olqishlar bilan kutib olamiz. Jo'rabek. Ux de. Ketto. Nostalgiya. Assalomu alaykum Jo'rabek. Va alaykum assalom, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Rahmat, yaxshi. Mana siz hozir men aytib o'tdim, o'zim qanaqa ta'rif berishga ochiq qiynalaman bu insonga dedim. Siz hozirgi Jo'rabekka qanaqa ta'rif bergan bo'lardingiz? Qanday xonanda degan ta'rifni bergan bo'lardingiz? Qanday xonanda? Bilmadim, ko'pinchacha mana hozir xalqimiz xizmatlarida deymizmi, ko'p joyda Afsonaviy deyishyapti. Trik afsona. Trik afsona. O'xti. Ha, mayli, endi qarang, bu mayli trik afsona Jo'rabek nima qilyapti o'zi hozir? Nega qani u Jo'rabek? Hozir cover qilyapman. Hozir cover. Coverlar shug'ullanyapti. Lekin bu savol menimcha juda ko'pchilik qiziq. Qani o'sha biz bilgan hitlar? Qani? O'sha sizlar bilgan va barcha muxlislar bilgan hitlardan Afsus degan kompozitsiyamizga hozir shu cover versiya deb etsa bo'ladimi yo'qmi? Yangi talqinda u qo'shiq ishlanib, zo'r ideya olib ketasiz bu yerdan. Unga klip olingan, hozir klip montaj jarayonida tez kunlarda bitib qoladi. Ha, ana kerak bo'lsa mana shunaqa yangiliklar Jo'rabek, demak, ijod qilishda davom etyaptilar. Albatta biz bundan juda ham mamnunmiz. Agarda muxlislarimiz tayyor bo'lishsa va bizni hurmatli mehmonimiz ijozat bersalar, biz Gavra loyihasining navbatdagi turini boshlaymiz. Nima deysizlar? Ura! Zegara loyihasi, demak, endi birinchi ishtirokchi Doniyor Hafizov emas. Doniyor bizni loyihamizni tark etdi. Mana endi esa bizni birinchi ishtirokchimizga aylangan inson qo'shni davlatdan Qozog'iston Respublikasidan tashrif bergan bizning ishtirokchimiz, olqishlar bilan kutib olamiz. Elmurod Ziyoya. Assalomu alaykum, The Cover Up loyihasining ashaddiy muxlislari. Mana juda ham qiyin turlardan o'tdik. Galdagi mehmonimiz estrada xonandasi Jo'rabek akamiz. Bor bo'lgim kelar orzularingda degan qo'shig'i menga tushdi. Bor bo'lgim kelar orzularingda. Bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal yetaklarimda. Majnundek parvoz etsam deyman. Bu taronani bir necha yo'nalishga solib ko'rdik, lekin hali bitta qarorga kelmadik. Menimcha yomon chiqmaydi deb o'ylayman. Yoqsa ovoz berishni unutmang. Rahmat. Qalbimda gullar ochila boshlar. Quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan mening ertagim. Hayollarim sensan. Tunlarim kunga aylana boshlar. Ko'zidan asla oqmasin yoshlar. Umrimning bori ko'nglimning zori. Tanho o'zingsan jonim.
Çehrinden dertler dilini terk eder. Çehrende güller yarışıp gider. Sindif yaşayman benim hayatım, arzularım sensen. Şirin sözleri gönlüm irkeler, derya gözleri aklım ne olar. Ama şartın gel tayyarman fakat sevamam desen canım. Var bu kimkiler arzularında, var bu kimkiler hayallerinde. Sen bilen güzel ertaklarımda maçlındık var vazetsem dinmem. Var bugünküler arzularından, var bugünküler hayallerinden. Sen bilen güzel ertaklarımda maçlındık var vazetsem dinmem. Elmurat Ziyayev. Malatsın. Rahman. Hoş, icranı içtik. Cora Bey ki ne deyisiz? Kanaka fikirdesiz? Ahırda lepsam koşulup gittim. Var var bu adamda. Kaysın notu hoş. Ahır gitsin. Çiğ notas. Ne deyiz? Bana o şu muallifini, o şu biz bilgen arzu koşuğunu, o şu koşuğda yakışıra çıktı mı yok ya? Doğrusu ne deyin? Yakışıra çıkmadı da etmen bitti tarafını hafı olmayısız. Yakışı narsı kanaka durun dinamika. Drive. Ne, drive, dinamika. Boşadan boşlaştı. Lekin pripevi bundan da yani küçülü bir nasıl bir iş gerekir. Değil mi? Benim çoğulayım ben. O şenge bu narsı ki kuzat durum ben sözlerini sezip harbitten ve manasını yitirmiyordu de icraçı tamamından. Hoş olama fikrinizde. Sizi icraizde bu narsa özgeçe rağa küyülengen edi. Yani bana şu sözler başlanışı diyen misal için seyken boy kalbimde günler. Yerkeler başlayıp durup ki gün bar bol gemkeller de çıkan. Otta nümesi bilen şu anakı yanku nümediydi. Kutulmagen narsa bu gendi. Başlı bu midlakdı boylaşardı. Kim kutulmagen avcı bolu pripyev. Endi qabul etishim mumkin bu qavr ku deyishim mumkin hozir bilan bitta opravdaniyasi bor. Ashlan dabdalaqa buzib bo'ladi, ha, bu qavr ku deb turishadi. Men sizlarga aytmoqchi emasman bu umumiy fikr bu shunaqa. Bu to'g'ri o'zgargan boshqa narsa, masalan, o'zbek tilini tushunmaydigan, qo'shiq nima haqidaligini tushunmaydigan odam uchun balki qiziq bo'lishi mumkindir, lekin bu yerda qanaqangi bir ertakona sof qanaqadir tuyg'u, muhabbat ketyapti-da bu yerda. Mana siz aktyorsiz, siz bilishingiz kerak bir aktyorski bir anı. Siz ben ne soramıyım? Hala hiç neresi yok duvara ben bu da az. Peki koyu vermeyin. Şu neresi. Rahmet bildirilgen fikirler için Elmurat Ziyayev. Alkışlarla kuzatıp koyalımız. Rahmet. Hürmetli teletomoshabinlar, ZK Arab loyihasi devam etadi. Endi esa navbatdagi ishtirokchi sahnadalar ve bir qandaydir kutilmagan bir vaziyat yuzaga keldi. Biz o'sha ishtirokchilarimizga qo'shiqni bo'lib berayotgan bir pallada, ya'ni bunga men o'zim ham bir shaxsan guvoh bo'ldimki, ya'ni Jo'rabek tomonidan ijro etilgan qo'shiqlar, ya'ni afsus taronasi internetlarning ba'zi jabhalarida mana shu afsus taronani umuman boshqa bir qo'shiqni eshitishimiz mumkin. Yoki Alvido degan qo'shiq biz qidiruvga bersak, umuman boshqa bir qo'shiq. Mana shu Alvido bilan afsus almashib qolgan. Va natijada bugun ikkita ishtirokchimiz ham bitta qo'shiqni cover talqinida ishlab kelishgan. Endi esa sizga bir savol. O'zi afsus qaysi u? Afsus qaysi u? Alvido qaysi? Shunga bir hozir oydinlik kiritaylik. Bir muallif shu yerda o'tirganda afsus qaysi u? Afsus u xalqimiz tilida aytganda opoqorlar. Ha, o'sha, hali opoqorlar. Alvido qaysi? Chunki har bitta qo'shig'imni xalqni tilida boshqa o'zining nomi bor-da. Boyi qo'shig'imni bor bo'lgim kelar xalq tilida. U bor bo'lgim, u orzu emas. Hech kim bilmaydi uni orzuligini. U Alvido qaysi? Yoki birinchi boshda chiqqanda sevishganlar gimni deyishardi uni. Qaysini?
Orzunu. Orzunu. Xo'p, yo orzumas, xo'p. Afsus haqida. Afsus demak bu oppoq qorlar, yog'a boshlar. Alvido qora qorlar, yog'a boshlar. Alvido, alvido u ko'ngildagi kunlarni sevgi to'la tunlarni degan qo'shig'im bor edi. Unda ekansiz o'zingiz. Yo'q, emas ekan u. Yo'q, emas ekan u boshqa. Nasta oxir etaman alvido qarsashlarligini. Demak, lekin alvidoni o'sha boy aytganimda xalqqa tilida anu sog'inchi ham alvido deb ketishgan, chunki alvido kinosida. Sog'inch qaysi edi? Go'zalim ko'zlaring. Ana o'sha alvido, o'sha alvido, o'sha. O'sha alvido dedimi, demak alvido. Biz oydinlik kiritib oldik. Endi esa olqishlar bilan kuta olamiz sahnada Zakovrap loyihasining ishtirokchisi Kamron Otajonov. Assalomu alaykum. Zakovrap loyihasining muxlislari. Bu mavsum juda ham qiziqarli bo'lyapti. Shu turgacha bo'lgan turlar ham juda ham qiziqarli bo'ldi. To'g'risi Gulsanam Mamazoitova hamda Otabek Muhammad Zohid kelgan turlardan men chiqib ketaman deb o'ylagandim, lekin chiqib ketganim yo'q. Ballarim kam edi sababi. Va mana bu turga ham yetib keldik. Endi o'ylaymanki, xudo xolasa bu turdan ham eson-omon o'tib olamiz, xudo xolasa. Bu galgi mehmonimiz Jo'rabek. Jo'rabekning menga Afsus deb nomlangan qo'shiqlari tushdi. Eslayman seni, yig'layman sensiz, orzularim behuda. Charoz ko'zlaring, shirin so'zlaring, ko'rmayman balki boshqa. Bu taronani qanaqa cover qilganimizni xudo xolasa o'zingizlar ko'rib baho berasizlar, eshitasizlar. Sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Rahmat.
sensiz orzularım behuda. Chalos ko'zlaring, shirin so'zlaring, ko'rmayman balki boshqa. Millionlab sevdim, qabul etmading, do'stlikni taklif etay. Og'ir bo'lsa-da, men majbur bo'ldim. Alvido deb aytishga. Kamron Otajonov. Biz bilgan o'sha mashhur tarona Oppoqorlar hozir yangradi. Xo'sh, hurmatli mehmonimizga murojaat etamiz. Marhamat, Jo'rabek aka, nima deysiz mana shu ijro xususida? Qiziq ijro, muzikani o'zi shunda olib kelyotdi, pripevichi bilasizmi qanaqa yetishki mana. Tan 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 kelyotdi. Es lay man sensiz. Shunaqa narsani so'rayotdi, mana shu kelyotdi shu narsa, mana kutib turdim. Shu hozir bir narsa qilib yorsa kerak edim. Shunaqa bo'lishi mumkin edi, to'g'ri? Shunaqa bo'lsa o'rnimdan turib baqirib yorardim. Voy, deb yorardim. Topdinglar, deb yorardim. Cover bo'ldimi, bo'lmadimi, ijro, ovoz, bu tarkib, sozandalar. Ovoz yaxshi, komanda yoqdi menga. Anaqa mos ekansizlar bir-biringizga, zo'r ani bir-birini tushunib ishlashyapti. Shunisi menga yoqdi birinchi o'rinda. Lekin kutganingizdek bo'lmadi. Ha, aytaman-ku. Zo'r maqotadan sal qolishga sal qolibdi de. Demak, sal qolishiga sal qoldi o'rtoqlar. Olqishlar ularni kuzatib qo'yamiz. Rahmat bildirilgan fikrlar uchun. Zakarov loyihasi ishtirokchisi Kamron Otajonov. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, loyihamiz davom etadi. Zakarov loyihasining navbatdagi ishtirokchisi hozir sahnada turibdilar va ular Jo'rabek tomonidan ijro etilgan juda bir yuraklarga yetib boradigan bir qo'shiqni hozir cover qilib kuylab berishga harakat qilib ko'radilar. Olqishlar bilan kutib olamiz sahnada Laliddin Xolmatov. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli Kavrap uch muxlislari. Bugun bizning mehmonimiz xonanda Jo'rabek. Ularning repertuaridan Lolalar degan shular bizga bitta cover qildik. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Rahmat. Bizga ovoz beringlar. Bahor kelganda ochilar o'sha sen sevgan lolalar. Senlar meni uchrashtirgan chiroyli qizil lolalar. Qo'lga oldim qog'oz qalam, maktubim yosh to'la alam. Sen o'zgaga yor bo'libsan, bu maktublarni yirtaman. Lolala, meni dardim biladi lolala. Ko'z yoshlarim artadi lolala. Sirdoshlarim bo'ladi seni qanchalar sevganimni faqat bular biladi. Yoshlarim artadi lolalar, sirdoshlarim bo'ladi lolalar. Musik.
sendan olishlarda orzularimni ko'mganman senga yozgan maktublarda armon qasrini qurganman bahorda lolalar go'zal orzu bilan yashash go'zal bugun men seni yo'qotdim menga sensiz olam afzal Laladdin Xolmatov. Nima deysiz? Zo'r deyshyapti. Boshqa gap bormi? Yo. Boshqa gap. Menga bilasiz, menga vokal yoqdi-da. Kupletdi-chi, anu buzmasdan melodiyasini, garmoniyasini, melodiyasini nima o'sha o'sha melodiyada mashina bo'lib e'tibor olasizmi? Do bitta kuplet qiziq menga eshitish. Ya o'zingiz uchun. Bahor kelganda ochilar. O'sha sen sevgan lolalar. Senla meni uchrashtirgan. Chiroyli qizil lolalar Qo'lga oldim qog'oz qalam Maktubim yosh to'la alam Sen o'zgaga yor bo'libsan Bu maktublarni yirtaman Lolalar Meni dardim biladi lolalar Ko'z yoshlarim artadi lolalar Sirdoshlarim bo'ladi seni qanchalar sevganimni faqat ular biladi lolalar Meni dardim biladi lolalar Ko'z yoshlarim artadi lolalar Sirdoshlarim bo'ladi lolalar
o'zini nimasiga bu ovoz bilan tushmasa ekan, o'sha ozgina mejdusini topish kerak ekan-da, u bilan men bu nimani. Chunki bu yerda yo'nalish takoy firmoviy bo'yapti-da, a u yerda endi mundo ozgina dvorovoy shunaqa hashlar bo'lib nima qilingan-da u. Rahmat bildirilgan fikrlar uchun olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz. Zaka Arab loyihasi ishtirokchisi Laliddin Xolmatov. Rahmat. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, loyihamiz davom etadi. Endi esa navbatdagi ishtirokchi hozir sahnada. Jo'rabek tomonidan ijro etilgan mashhur taronalardan birini cover talqinda kuylab beradilar. Olqishlar bilan kutib olamiz sahnada G'aybulla Tursuna. Assalomu alaykum Zekavr ap muxlislari. Bizlarni ijtimoiy tarmoqlardan kuzatib, bizlarni azgina mehnatimizni qo'llab-quvvatlab turgan aziz insonlar, sizlarga kattadan-katta rahmat aytmoqchimiz. Bu gal menga Jo'rabekni eslab kelsa degan tarona tushdi. Eslab kelsa meni vafodorim. Eslab kelsa bu qalbi yuryorim. Bu taronani cover qilish osonroq bo'ldi. Biz harakat qildik bu qo'shiqni ozgina quvnoqroq qilishga. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Sizlarga ovoz berishni unutmang. Eslab kelsam meni vafodorim.
senga yetganida bu xayollarim yuragimni yoritsa oflarim G'aybulla Tursura Rahmat. O, uy deyilami deyman ha? Mahalla, mahalla. Kelishdi. Xo'sh. Eslab, eslab kelsa, yana vafodoram. Ey, yaxshi ko'rgan ishlarimni buzib yomon qilsin. Ne kulas, kulmang, bu xursand bo'lishingizni qarang, buzib yomon. Buzdinglar deng. Buzgan bo'lsa. Nima deyishga ham hayronman, aniq chunki muzikantlarning ishlashi menga juda yoqdi, zo'r. Lekin bu ashlani agar shunaqa stilda qilinadigan bo'lsa, xuddi anu Gypsy Kings'ga o'xshab, bittasi aytdimi, anu nariglar ham qo'shilib yetish kerak-da qanaqadir. Bo'ladi-da, shunaqa bo'lish kerak-da ana. Faqat men chiqqan sonda emas, boshqa sonlarni ham kuzataman-da. Alisher bularning vazifasi-chi qanaqadir hammasida shunaqa narsa kuzatiladiki, maqsad ashulani umuman o'zgartirib tashlash. Lekin ashulani o'zini bir o'ziniki qilib etish. Xafa bo'lmanglar, biz buni yaratamiz-da. Biz buni masalan men ustozimiz Tohir Zohidiyev aytgandek, bu bizani farzandimiz-da bu qo'shiqlarimiz. Aranjirovka yaxshi bo'lishi mumkin, ijro ovoz yaxshi bo'lishi mumkin, lekin yurak yo'q. Ha, bundan oldingi ishtirokchilarga ham ko'p ko'rganman, televizorda boshqa san'atkor qo'shiqlarni aytishganda ham shunaqa narsa turadi-da. Maqsad faqat muzikani o'zgartirib boshqacha qilib aytish bo'ldi. Bu nafaqat hozir san'atkorlarda, balki umumiy yoshlarda bu muammo bor, ya'ni yurak muammosi, yurak hammaga berib yuborgandan keyin yurak qolmaydi. O'sha tomonlari bor. Lekin bir u yuringlar ham ishlab qoladi bizanlar. Shu narsani iltimos qilgan bo'lardim, o'sha eslab, o'shani sezib, o'sha eslab kelishini xohlab, o'sha sevgan yoringlar. Qo'shilaman bu gapingizga, qo'shilaman albatta. Bizning ishtirokchilarimizda shu yurak muammosi bor. Bu muammo bor, to'g'ri. G'aybullada ham bor bu muammo. Yurak muammosi bormi? Bor, tushunarli. Zakarap loyihasi ishtirokchisi G'aybulla Tursuna. Rahmat. Zakao rap loyihasi davom etadi. Navbatdagi ishtirokchi sahnadalar va olqishlar bilan kutib olamiz. Sahnada Mirzaev Ravshanbek. Assalomu alaykum. Kaverap loyihasining ashaddiy muxlislari. Kaverap loyihasi albatta juda ham qizg'in ketyapti. O'ziga xos chiqishlar, o'ziga xos ijrolar. Bu galgi mehmon san'atkorimiz Estrada yulduzi Jo'rabek tashrif buyurdilar va menga Jo'rabekni vay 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 degan qo'shig'i tushdi. Biz bu qo'shiqni o'z ijodiy jamoamiz bilan birgalikda o'ziga xos yo'nalishda va non-an'anaviy tarzda cover qilishga harakat qildik. O'ylaymanki, albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman va o'z ovozingizni yuborishingizni unutmang. Vay vay vay, doyum oşum
bay vo vo bay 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 shirin lablaring jannatdan kelgan mevalarday ye bay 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 nega men bugun go'yo hech qachon sevmaganday Kechalar mila tongga malmashdi, qayg'ular o'rniga quvonch almashdi. Senga tuyg'ularim dengizday toshdi. Mehribonim, sevgilim, yana ming bor sening oldingda, yana ming bor shodlanar qalbim. Kuylarimning sababchisisan, erka toyim masalim. Sevgi shamoliday mayin. Bosding so'zlaring. Dunyo ham uxlab qolgandi. Chiroginga vai ai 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 yeah vai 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 tu costari dai cosa legno men kormaganma hey vai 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 toy emotion dai orzular royodan yiroqday vo o vai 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 shirin lablari Gelgen meyvelerdey Yeah Vay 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 Nega men bugün Goyo hiç kaçan sevmegenday Woo Zular royodan yiroqday vo vo bay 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 shirin lablari jannatdan kelgan mevalarday ye bay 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 nega men bugun go'yo hech qachon sevmaganday Mirzoyev Ravshanbek, Zegavarov loyihasi ishtirokchisi. Rahmat. Nima bo'ldi hozir? Nima deysiz? Qanaqa fikrdasiz? Fikrim ozgina drive yetmayapti-da, anaqadagi mana muzika zo'r drive-ovi ketyapti. Ijroda ozgina dinamika yetmayapti, dinamikada qanaqadir. Derskiroq qanaqa etish kerak-da, bir. Siz derski yetmagansiz-u. Yo, men erkalab aytgansiz. Ha, o'tda endi boshqa yo'nalishdi. Ay deganiz. O'ta boshqa yo'nalish. Ay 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 qilim zagadishni qilib etilgan o'tdi. Tarkan. Botta. Vot botta o'sha narsani Tarkanni nimasini bersa botta zo'r bo'lardi mana shuni bidan. Ay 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 deb Tarkan derzisi bor-ku, o'shunaqa nimani bersa bo'lardi shu o'tdi. Rahmat. Rahmat bildirilgan fikrlar uchun olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz. Zakora loyihasi ishtirokchisi Mirzayev Ravshanbek. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, Zakora loyihasi davom etyapti. Endi boy aytib o'tganimdek, bizning ikkita ishtirokchimiz mana shu kutilmaganda bir qo'shiqni tayyorlab kelishgan cover talqinida. Endi bu menimcha ana o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bu qo'shiq haqidagi berilgan ma'lumotlar biroz noto'g'riligi evaziga va hattoki muallifni hozir o'zlari ham adashib ketdilar qaysi nom qaysi qo'shiqqa qo'yilganligida. Shunday ekan bu Mard maydon eng asosiysi hozir ishtirokchilarimiz tayyorgarlik ko'rib kelishgan va aynan o'sha tayyorgarlik ko'rib kelingan qo'shiqlar hozir sahnada kuylaniladi.
Olqishlar bilan kutib olamiz sahnada Zakavrap loyihasi ishtirokchisi Karimjon. Marhamat. Assalomu alaykum Zakavrap loyihasining ashaddiy muxlislari. Bu galgi mehmonimizni qo'shiqlarini cover qilishga sal shoshilib qoldik, chunki shu mehmonimiz keladigan vaqtiga men Moskvaga ketib qoldim, chunki Rossiyaning Govs loyihasiga chaqirtirildim. Shu sababli ashulani cover qilish sal vaqt yetmay qoldi. Menga Jo'rabekni qora tashlashda afsus qo'shig'i tushdi. Albatta qo'shig'i tushdi. Afsus kamroyga tushgan. Sizga albatta tushdi. Yo, afsus qo'shig'i tushdi menga. Tayyorlashingiz kerak. Afsusni tayyorlab kelganman, uje bo'ldi, qanaqa qilib. Voqe, qarang. Qanaqa qilib oldim? 3 kundan beri shu ashlani tayyorlayapman-da, hozir 1 kun qolganda mana qilyapti. Aşlan kıldım ama bir gün içinde hiç ders kılamıyorum. Çünkü şu aşlanı itemem ben. Muhlislerden aldığından huzurum. Ne kadar uzun tutarken bir şey. Qaytib kelmaydi mening hayotimga shirin sevginsiz, sening chiroyli sevginsiz. Kechirgin meni ha, zara chozor yetkazgan bo'lsam kar nozik qalbingga, sening chiroyli qalbingga. Oppoq qonlar yog'a boshlar sevgimizning ilg'unchasiga. Sog'inch to'la ko'ngillar yig'lar. Bahor chog'i gullar ochar, uchrashalar ilk sevishganlar. Lekin sendan sado kelmas. Eslayman seni, yig'layman sensiz orzularim behuda. Choros ko'zlaring, shirin so'zlaring ko'rmayman balki boshqa. Men yonib sevdim, qabul etmading do'stlikni taklif etar. Og'ir bo'lsa-da men majbur bo'ldim alvido deb aytishga. Quvonchli onlar, quvonchli onlar olib kelsaydi mayin ovozing sog'ingan dilimga. Azobda yongan dilimga qutqargin meni. Eslatma menga yo'q eslatma. Afsus chekmoqdaman aytgan so'zlarimdan bugun o'zi. Seni topmay ko'r bo'ldi ko'zim. Oppoq qonlar yog'a boshlar sevgimizning ilg'unchasiga. Sog'inch to'la ko'ngillar yig'lar. Bahor chog'i gullar ochar, uchrashalar ilk sevishganlar. Lekin sendan sado kelmas. Eslayman seni, yig'layman sensiz orzularim behuda. Charos ko'zlaring, shirin so'zlaring ko'rmayman balki boshqa. Men yonib sevdim, qabul etmading do'stlikni taklif etar. Og'ir bo'lsa-da men majbur bo'ldim alvido deb aytishga. Eslayman
هرگز آرزو نرونده خونده چرا از گذری چه ساز داری کرمه من بلکی باشقه اسنای من زنه ایرنای من زنسس آرزو نرونده خونده چرا از گذری چه ساز داری کرمه من بلکی باشقه آخر بول سده من مجبور بودم عربه داده بایدشکه من سنی سیمم خونچه لبده او پیشتک تیترگم شبنم مسال من سنی سیمم تونین خوینه ده کندیک اریادکن بر شب مسال من سنی سیمم Zakavrap loyihasi ishtirokchisi Karimjon. Rahmat. Mana endi bizda hattoki taqqoslash imkoniyati ham paydo bo'lyapti. Boya Kamron Otajonov ham aynan mana shu qo'shiqni cover talqinda kuylab bergandilar va umuman Karimjon ijrosida bu qanday yuzaga keldi? Yaxshi. Zo'r. Nima desam ekan? Oxirgi monolog hisobga olmaganda u monolog maniki emas. Lekin yaxshi ijro hammasi zo'r. Cover bo'lganmi? Bilmadim, unchalik ko'rmadim. Shu narsani kutgandim, ani solasini saksofon manimcha bir narsalar qitishsa kerak deb kutgandim, lekin sezilarsiz o'tib ketdi saksofon. Nimaga bu yerda qo'shildi? Ani bizda teatr sohasida aytadi-yu, miltu sahna turdim otilish kerak deb o'sha narsa bo'lmadi-da, bu saksofondan kutilgan qanaqadir bir narsa bo'lmadi. Cover qanaqadir yangi nima bo'lmadi. Sezildi. Ha, unchalik sezilmadi. Da. Mana, rahmat sizga. Bildirilgan fikrlar uchun tashakkur deymiz hurmatli mehmonimizga va olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz Zakavra loyihasi ishtirokchisi Karimjon. Rahmat. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, Zakavra loyihasining navbatdagi soni ham mana sekin-astalik bilan o'z poyoniga yetib boryapti. Ishtirokchilarimiz sahnada kuylashdi va kim qanday baho olganligini esa biz hozir hurmatli mehmonimiz Jo'rabek tomonidan bilib olamiz va bizni har doimgidek qaysidir ishtirokchi loyihamizni tark etadi. Zakavra loyihasining bosh homiysi Arsikola savdo belgisi, Zakavra loyihasining rasmiy homiysi Les Isles savdo belgisi. Endi esa sizlarning olqishlaringiz ostida men sahnaga ishtirokchilarni taklif etaman. Marhamat. Mana ishtirokchilarimiz sahnaga chiqib olishdi. Endi esa biz mana shu o'rinda hurmatli mehmonimizga murojaat etamiz va birin-ketin bugun ishtirokchilarimiz necha balni qo'lga kiritganliklarini aytib o'tsangiz. Marhamat. Birinchisi Elmurodga 4 ball qo'ydim. Elmurod Ziyoyev 4 ball. Ovoz yaxshi, bundan-da zo'r, bundan-da qiziq ishlatsa bo'ladi. Komanda ham yaxshi. Tushunarli. Demak, Elmurod Ziyoyev 4 ball. Qanday yaxshi. O'rganib qoluvdingiz-a 9 10 lar. Kengisi Kamron Otajonov ekan. Albatta qo'shaman ijro etgan. Ya'ni afsus 5 ball qo'ygan ekanman. Kamron Otajonov 5 ballni qo'lga kiritayaptilar. Laliddin Xolmatov. Laliddin Xolmatov. Lolalar degan qo'shig'i uchun 9 ball. Laliddin Xolmatov 9 ball. Davom etamiz. G'aybulla Tursunov 7 ball. G'aybulla Tursunov 7 ballni qo'lga kiritayaptilar. Qanday yaxshi. Bunda yaxshi bo'lsa bo'lardi. Vay vay, Mirzayev Ravshanbek 5 ball. Mirzayev Ravshanbek 5 ball. Va so'nggi ishtirokchimiz yana bitta afsusa Karimjon 9 ball.
Karimjon 9 bal qo'lga kiritayaptilar. Mana shunaqa natijalar, o'rtoqlar, do'stlar, mana shu natijalar bilan hozir sizlar tanishib chiqdingiz. Boshqa raqamlar ham va nihoyat o'zini raqam ekanligini his eta boshlashdi va nihoyat. Bugun ko'rsatuv boshida barcha ishtirokchilar necha bal bilan bugungi ko'rsatuvgacha yetib kelganliklarini sizlarga aytib o'tgan edim. Endi esa bugun hurmatli mehmonimiz tomonidan qo'yilgan baholarni qo'shgandan so'ng kimda necha bal yuziga kelayotganini sizlarga tanishtirib o'taman. Elmurod Ziyoyevda bugun ko'rsatuv boshlanishidan avval 71 bal mavjud edi va ularga qo'yilgan 4 baldan so'ng 75 bal yuziga kelyapti. Kamron Otajonov bugungi ko'rsatuvdan oldin 65 ball edi. Bugungi qo'yilgan 5 balldan so'ng ularning hisobida 70 ball yuzaga kelyapti. Laliddin Xolmatov bugun 67 ball edi. 9 ballni qo'shganda 76 yuzaga kelyapti. G'aybulla Tursunov 7 ball qo'shildi 74 ga, natijada 81 ball yuzaga kelyapti. Mirzayev Ravshanbek 66 edi, 5 ball qo'shildi, 71 ball bo'lyapti. Karimjonda 69, 9 qo'shilganda 78 bo'lyapti. Shunday qilib, bugun Zekavrap loyihasini tark etadigan ishtirokchining nomi bu Kamron Otajonov. Olqishlar bilan kuzatib qo'yamiz. Sulola vakili haqiqatdan ham mana shu pallagacha juda katta yo'lni bosib o'tdi va men o'ylaymanki, mana shu pallagacha kuylangan coverlar allaqachon o'z muxlislarini topib ulgurgan. Kamron Otajonovni olqishlab qo'yamiz muxlislar. Hurmatli mehmonimizga murojaat etamiz va menimcha hozir muxlislar ham aynan shuni kutib turishdi. Bugun Jo'rabek kim bilan duet kuylaydi? Kim? Bilmadim boya o'ziga aytganimda mana shu Karimjon ham Laliddin ham ikkalasida juda zo'r anaqa ekan. Bittasini. Vokalni vazmojlar nimasi? Xo'sh, demak duetni bugun Jo'rabek kim bilan? Laliddin bilan. Laliddin! Jo'rabek hamda Laliddin ijrosida bugun duet tinglaymiz. Qadrli muxlislar, Zekavrap loyihasini kuzatishda davom eting. Eng qiziqarli pallalari hali oldinda. Duet ketdi. Avvalambor aytib o'tmoqchiman, Zekavrap loyihasiga tashakkur etmoqchiman. Shunaqa zo'r loyiha ochishgan. Ya'ni yosh ijodkorlarimizni ochilmagan qirralarini ochish maqsadida undan juda ham xursandman. Va mana bugun vaqtga qarshi loyihani tark etdim. Sababi qanaqadir ballam ancha yetishmadi menga. Endi cover haqida ozgina gapirib o'tmoqchiman. Norozi bo'lgan joylarimiz albatta bor. Ya'ni kim? Otabek Muhammad Zohid hamda Gulsana Mamazoitova kelgan bosqichlarida sal noo'rinroq balla qo'yildi. O'zimdagi qilib bitta kupletini ham eshitmadim dedilar, lekin birinchi kupletda xuddi o'zidagi qilib aytib beruvdim. Buni hali xalqimiz ham ko'rib o'zligi eshitishadi. Endi bilmadim, qizishib ketib Otajonovlardan yana ko'proq narsa kutdim dedilar. To'g'ri bu gaplari ham. Jo'rabek aka ham shu o'zlarini qonotirgan balla qo'ydilar albatta. Bugun shu loyihani tark etdim. Ijodkorlarimizga faqat omad, qo'llab-quvvatlab turamiz bundan buyog'iga ham. Rahmat, sog' bo'linglar. Bahor kelganda ochilar o'sha sen sevgan lolalar, senla meni uchrashtirgan chiroyli qizil lolalar. Qo'lga oldim qog'oz qalam, maktubim yosh to'la alam, sen o'zgaga yor bo'libsan. Bu maktublarni yirtaman. Lolala, meni dardim
göz yaşlarım artadı la la la. Sırdoşlarım buladı seni kançalar sevgenim ne fakat bunlar buladı. Yoshlarim artadi la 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 sirdoshlarim bo'ladi la la la. Olislarda orzularimni ko'mganman senga yozgan maktublarda armon qasrini qurganman bahorda lolalar go'zal orzu bilan yashash go'zal bugun men seni yo'qotdim. Menga sensiz o'lim afzal. La la la, meni dardim biladi la la la. Ko'z yoshlarim artadi la la la. Sirdoshlarim bo'ladi seni qanchalar sevganimni faqat ular biladi. La la la, meni dardim biladi. Yoshlarim artadi lolalar sirdoshlarim bo'ladi lolalar. Seni kançalar sevgenim ne fakat ular biladı la la la. Beni dardım biladı la la la. Göz yaşlarım artadı la la la. Sırdaşlarım buladı la la la. Shoshiling, Arsikoladan Amerikaga ta'tilni yutib oling.